Va'dang kelsin, men senga ko'rsataman, yaramas. Och eshikni. Eshityapsanmi? Adajon, Labay. ko'chada sizni o'rtoqlaringiz chaqirishyapti. E, kim bo'ldi ekan shu paytda? Hozir, hozir. Oyi, nimaga dodamni ko'chaga chiqarib, eshikni qulflab qo'ydingiz? Dodam hech kim chaqirmayatuvdi-ku. Bitta yaxshi ovqat qilganman, ikkalamiz borib maza qilib yeymiz. Nima, dodam ovqat yemaylarmi? Yo'q, doda hech narsa yemaydi. Bo'ldi, ko'p gapirma. Yur. Abdurahmon, Labay, doda. Kel o'g'lim, issiq non bilan qaymoq olib keldim. Maza qilib yeb olaylik. Ha. Voy, oyingni ham chaqir. Oyingni ham chaqir. Ha, hozir. Kel og'a. Ya, oyingni chaqirmadingmi? Ular qaymoq yemas ekanlar. Abdurahmon! Och eshikni. Abdurahmon, Ha, doda. bu qulog'im og'irroq, o'zing bilasan. Do'qir do'qir ovozi eshitdim. Nima gap, tinchlikmi? Ahamiyat bermang, hech nima. Ha, mayli. Qani ol, qaymoqdan ol. Hali adang.